Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Biz mana Andijon viloyati, Andijon shahrida, xudo xohlasa, oshxona mebellari, undan tashqari yakka спальный shifonerlarni narx-navolarni to'liq sizlarga ega qilaman. Sizlar ekran tagiga o'tirgan holatda bittadan layk tugmasini bosib, kommentariyada shirin so'z qoldiringlar. Xudo xohlasa, yana nima mebel kerak bo'lsa, mebel sohasida nima kerak bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasiz. Xo'p, do'stlar, mana juda chiroyli holatdagi oshxona mebelimiz akril materialli bo'lgan, ko'rishinglar mumkin. Bahosini bittadan layk tugmasini bosib va kommentariy yozib qo'ysanglar, xudo xohlasa, shunda bilinadi. Xo'p, buni o'zi razmeriga keladigan bo'lsak, uzunligi 4 metr, balandligi 230 santimetr. Xo'p, endi bir pagana metrini 2 million 300 ming so'mdan tayyorlaymiz. Xo'p, uni ichiga kiradigan, bir pagana metrning ichiga kiradigan мойка, смеситель, сушилка, shular ichiga bonus ichida kiradi. Agar 4 metrdan oshiq zakaz qiladigan bo'lsanglar, bitta вытяжка mizni bonusga qo'yib beramiz. Xo'p, bunimizni narx-navolari haqida kelishdik. 1 metri 2 million 300 ming so'mdan. Endi bu yerda high-tech fasonda bo'lganimiz bor, unga ketdik. High-tech fasondagimizga ham yetib keldik. Xudo xohlasa, mana juda chiroyli holatda ishlatilgan. Materiallariga keladigan bo'lsak, российский laminat, Eger firmaniki bo'lgan. Xo'p, столешница lari российский. Buni bir pagana metrini 2 million 700 ming so'mdan tayyorlayapti. Xudo xohlasa, ustakamiz mana o'zi mana shu joyda turibdi. Xudo xohlasa, bemalol ekran tagiga telefon raqamlarini qo'yaman. Aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, buni yana bir qatorda plafon fasonlilarimiz ham bor, mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, juda go'zal holatda, do'stlar. Xo'p, undan tashqari kichkinaroq tayyor desanglar, tayyorlarimiz ham bor, mana ko'rishinglar mumkin. Tayyor holatda desangiz, mana tayyorlari ham bor. Xo'p, bunimizni narxi mana shu turishi: gaz, мойка, смеситель, вытяжка, hamma духовка lari bilan komplekt 7 million 500 ming so'm. Xo'p, bunimizga keladigan bo'lsa, shu turishi 240 razmerda, xo'p, 2 million 300 ming so'm. Xo'p, bunimiznikiga keladigan bo'lsa, shu turishi 2 million 600 ming so'm, do'stlar. Bittadan layk. Xo'p. Mana xohlasangiz, bunaqa shkaflarimiz ham bor, mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Juda chiroyli holatda, ichlari chuqur, bemalol ko'rib, ustuvoslarni ilib qo'ysa bo'ladigan osho mosholar mexanizmlari juda yaxshisidan. Xudo xohlasa, aytgan turinglarda, aytgan osonliklarda bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar, tayyorlab berishadi, mana ko'rishingiz mumkin, jigarlar. To'liq ma'lumotiga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar, ekran tagida telefon raqamlari qoladi. Telefon chiqsanglar, Telegram, WhatsAppi, hamma narsasi bor. Bemalol sizlarga to'liq ma'lumotga ega qiladi. Shkaflar juda chiroyli holatda. Xudo xohlasa, bemalol aytyapman, aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, hammasini yetkazib, tayyorlab berishadi, jigarlar. Sizlardan bitta kanalimizni rivoji uchun malol kelmasa, bittadan layk tugmasini bosib qo'ysanglar, xudo xohlasa, qo'llab quvvatlasanglar, поддержка bo'lib qoladi. Xo'p, keyingi videolarimizga ko'rishguncha salomat bo'lib, yaxshi kunda ko'rishlik nasib ro'za aylasin. Salomat bo'ling.